O'tgan yillarimga bir nazar tashlayman nazar. Beg'ubor bolaligim, yoshligim qoldi. Qancha olis yo'llarni bosib o'tibman. Qadamimdan o't chaqnagan yillarim qoldi. Hayotim yo'llarida yugurib, yelib, bolam deb, ro'zg'orim deb yashabman asli. Kimgadir qilolmadim, balki yaxshilik, yo kimlardandir yaxshilik kutmadim rosti. Nechalab tunlarimni o'tkazdim bedor. Taqdirning sinovlari buncha beshafqat. Toliyimda omad ham bo'ldi begona, baxt neligini ham bilmadim, topmay halovat. Bunchalar murakkab bu hayotda yashash. Ko'z yummayman eng yaxshi kunlarimga ham. Og'riqli kunlarimning azobini tortdim. Allohim, kuch berding bardoshimga ham. Tetapoya bolamni asrab avaylab, yiqilsa tirgak bo'ldim ushlab qo'lidan. Unutdim neki tashvish g'uborlarimni, suydim va erkaladim qo'ymay bag'rimdan. Yillar o'tdi, bolalar ham ulg'aydi mana. Sal ortiqcha so'zga ham ko'ngil sinadi. Maqtalsiz bir og'iz shirin so'ziga ko'zingizdan tirqirabgoh yoshlar keladi. Bolam deb beshik quchgan har bedor tunim, boshimdagi har oppoq kumush tolalar, ko'nglingga yo'l topolmas 10 ta bolang ham, o'g'lingiz o'rgayu qizingiz qirga ketar. Ocholmaysiz dard to'la yuragingizni, o'g'lingiz loqaydgoh sizni eshitmas. Qizingizga aytolmay hasratingizni, dardingizni tinglar ammo dardkash bo'lolmas. Yo Rabbim, yashayman ta ko'z yumgunimcha, sen bergan har kunimga shukrona aytib, yaratganim roziman har yozig'ingdan. Robbim o'zing, ketolmasman men sendan kechib.